Tezkor xabar. Prezident farmoniga ko'ra aholiga bepul un tarqatiladi. Assalomu alaykum. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga bir dona like va albatta podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Bir martalik yordam puli olmagan ehtiyojmand aholiga bepul un tarqatiladi. Prezident qaroriga ko'ra temir daftarga kiritilgan hamda mazkur qarorga asosan bir martalik moddiy yordam pullarini olmagan ehtiyojmand oilalar ro'yxatini shakllantirilsin. Va saxovat va ko'mak jamg'armasi mablag'lari hisobidan ushbu oilalarning har bir a'zosiga 20 kilogramdan bepul unlar tarqatiladi. Ijtimoiy ahvoli og'ir bo'lgan oilalarga saxovat va ko'mak jamg'armasi va boshqa manbalar hisobidan bepul un tarqatilishini yoki naqd pul ko'rinishida moddiy yordam ko'rsatib borishni ta'minlaydi deyiladi xabarda. Ushbu shoshilinch tezkor xabarga like bosing va yaqinlaringizga yetkazib qo'ying.